Bolam, bo'ldi, qayt uyga endi. Пап, я только закончил учебу. Я не хочу обратно. Va menga ruscha gapirma. Xo'p, adam, ishlashim kerak, pul topishim kerak, karyera qilishim kerak. E, meni qiziqtirmaydi. O'g'lim, olib kel menga telefonni. Buving gaplashmoqchilar san bilan. Voy bolam, yaxshimisan? Mazam bo'lmayapti. Yuragim yomon bo'lyapti. Voy, ko'zim ochuvligida sani to'yingni ko'rib qolay degandim. Onam, onam, onam. Voy, o'yla buvingni, o'yla, voy. Всё, Bo'ldi, xo'p. bo'ldi, onam. Bo'ldi, o'chdi, bo'ldi, onam o'chdi. Bolam, yaxshimisizlar? Rossiyada tinchmi? Да, да, спасибо, все нормально. Как вы сами? Этот, папа, коммунальный ni hammasiga mana Tezpay ilovasidan pullarni оплатить qilib qo'ydim. Uzcard, Humo kartalaringizga pullarni ham отправить qilib qo'yaman. И Visa kartangizga завтра я вам отправлю. Потому что bu yerda kursi baland. E, pulingni boshimga uramanmi? Menga navaramni olib kel, sog'inib ketdim navaramni. Ha, boramiz. Пока что uni o'qishi bor, o'qisin. Telefonni. Hala, buving. Ey bolam, Здравствуйте, бабуль. mazam yo'q. 5 kunligim bormi, yo'qmi? Evaramni olib kel. To'yini ko'rib qolay, bolam. Onam, onajonim, bag'ri tosh bo'lma, olib kel. Voy, onam. Tirikligimda chevaramni sunnat to'yini ko'rib qolay. Olib kellaring.